Chala motivator boydan beri nima deyapsan? Hech qachon uyga quruq kirmang. Haqiqiy baraka oilangizni rozi qilishda. Erkak bo'lib qachon bir ayolingizga sovg'a olib kirdingiz? Bitta nimadir bo'lsa ham olvoling ayolingizni xursand qilishga. Gap yo'q, молодец, ayolingizga sovg'a oldingiz, lekin onangizga kim sovg'a oladi? Onangizni kim xursand qiladi? Boring, bitta bo'lsa ham sovg'a olib boring. Farzand bo'lib kim onangizga sovg'a beradi? Boring, bitta bo'lsa ham sovg'a oling. Ona deganda o'zingni onangni emas, qaynonangga ham sovg'a olgin. Qaynonang ham senga ona bo'ladi. Onalarni hammasini xursand qilish kerak. Bor, qaynonangga bitta bo'lsa ham sovg'a olgin. Qaynonangga olding, gap yo'q, молодец. Lekin opangchi, opang hali ham o'sha eski telefonda yuribdi-yu. Opangga ham bor, bitta yangi telefon olib bor. Opang g'animat, ayolingga olding, onangga olding, qaynonangga ham olding, opangga ham olding, lekin ayolingni singlisi, xo'jayini, ya'ni bojangga hech narsa olmading-ku sen. Chala motivator boydan beri nima deyapsan? Onamga oldirding, qaynamga oldirding, opamga oldirding, xotinimga oldirding. Keyin bojaga nima bor? Bor. Bojaga nima bor?